Qo'qon Dang'ara Zapchast obunachilari. Mana bugun bozorlarimizni ko'raverasizlar. Mana nima kerak sizlarga? Zanjir deysizlarmi? Har xil turdagi запчасть deysizlarmi? Mana nima desalar ham bor. Kelaverasizlar. Odamni jonidan boshqa hamma narsa bor. Qizig'i, bozor o'ta arzon hozir. Juda запчасть oladigan bo'lyapti, akalar, mana. Ko'rasiz, стойка larni qarang, mana стойка so'rovdilarmi? 400 ming, 350 ming, 500 minggacha tanlab-tanlab olaverasizlar, kami bor. Mana turidan. Mana. Пресс-подбор, qirg'iz пресс-подбор narsalari, пресс-подбор so'yibdi, mana shu запчасть lari qolibdi. Kimga nimasi kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. O'zimizda Jamshid akamdan. Mana shkiplari ham bor. Nima kerak, akalar, mana ko'raveringlar. Стойка larda katta стойка lar ham bor, mana turidan. Nima kerak bo'lsa borda, akalar. Nima bo'lsa to'g'risi, ventilyatorlar, diskalar bosilyapti mana. Mana. Nima kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, mana palovoslar deysizlarmi? Eltiz palovoslar, shestinalar. Nima so'rasalaring chiqadi, akalar. Telefon nomerlarini ekranda ustiga qo'yib qo'yaman, aloqaga chiqaverasizlar. Har xil запчасть lar mana. Kartoshka limaqlari.